Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Bu videoda sizlarga Vatan filmida rol o'ynagan Ra'no Shodiyeva haqida siz qiziqqan ma'lumotlarni taqdim etamiz. Ra'no Shodiyeva 41 yoshda. Oilali, 3 farzandning onasi. Turmush o'rtog'i neft sohasi bo'yicha ishlaydi. Kasbi aktrisa, konstruktor dizayner. Imkoniyati cheklangan yoshlar va bolalar psixologiyasi bo'yicha ilmiy tadqiqot olib boradi. Bolaligi juda zo'r sharoitda o'tgan. Rossiya, Belarusiyani har xil oromgohlarida dam olgan. U yoshligida raqqosa bo'lishni xohlagan. 13 yoshida kino olamiga kirib kelgan. Kamara Kamalova kino olamiga kirishga sababchi bo'lgan. Birinchi kinosi Chimildiq filmi bo'lgan. Shaytanat Vatan filmlarida rol o'ynagan. Turk serialida rol o'ynaganida yuziga hech qanaqa protseduralar, ya'ni botokslar qilmaslik uchun kontraktga qo'l qo'ygan. Hattoki qoshlar terilmagan bo'lishi kerak bo'lgan. Sababi tarixiy obrazni yaratganligi uchun. Kursdoshlari xonanda Nargiza va Ozodbek Nazarbekov. Juda punktualni va sabrli ayol va u shu bilan faxrlanadi. Chiroyini va yosh ko'rinishini sababi genlar bo'lsa kerak. Chunki ota-onam juda yosh ko'rinishadi. Buvimi hattoki sochida oq sochi bo'lmagan, deydi aktrisa. O'zini juda yaxshi ko'radi. Har doim o'ziga e'tibor berib yuradigan ayol. Ustozi Tanzila Narbayeva. U ayolni juda hurmat qilaman va yaxshi ko'raman. Shaxsiy dizayner bo'lganman, deydi Ra'no Shodiyeva. Gonorarini asosan o'ziga ishlatadi. Yangiliklardan atelye ochmoqchi. Kiyimlarni narxi qimmat emas, o'rtacha narxda bo'ladi, deydi u. Ra'no Shodiyevaga ishlariga omad tilagan holda videomizni yakunlaymiz. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Kuzatishda davom eting va o'z fikr-mulohazalaringizni qoldiring. E'tiboringiz uchun rahmat.